Xo'sh aziz do'stlar, endi biz yana davom etamiz. Hozir yana ajoyib san'atkorlarimizni kutishda davom etyapmiz, to'g'rimi Alisher aka? To'ppa to'g'ri. Qani endi bu safar? Mana, metro kelyapti. Metro keldimi? Qani, qani kim ekan bu safar bizni bekatimizdagi mehmonlar? Qasagilar. Kimdir kelyapti? Yangi yil bekati. Yangi yil bekati va bizni bekatga tashrif buyurgan inson bu qani? Ochildi. Voy, turmasak bo'lmaydi. O'zbekiston xalq artistlari, To'taxonim Yusuf, marhamat, onajonim keling. Nasiba xonim Abdullayeva. Marhamat. Assalomu alaykum. Qanday insonlar bizni kechamizga? Va alaykum assalom. Onajon, Abdullajon mankun. Voy, onajonim. Voy, bolaginam. Marusa ketdi majusu? Voy. A, gidi borsa. Mar dada nima deyapti? Ha, Barnaulda? Ha? Navos verdi, ha? Ya Barnaulda mi? Ha, Barnaulda, Barnaulda. O'tiring, onajon, o'tiring. Ay. Ana. Yomon qilganlar, yomon o'sha dada deyapti. Bola yolg'on gapirmaydi desham. Ha, bilaman. Qatdan kelgan navos verdan emas. Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Yana bir bor assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Kirib kelayotgan bayram. Yangi yil muborak bo'lsin albatta. Mana shu yilni ham sizdek insonlar bilan biz qarshi olganimizdan juda ham baxtiyormiz. Siz insonlar bizni yurtimizni fayzisiz. Bizni yurtimizni, bizni san'atimizni fayzi ko'rkisiz. Namunasiz desak mubolag'a bo'lmaydi. Qarsak. Afsonalar, afsonalar bizni bekatga tashrif buyurishdi. Rahmat. Eng esda qolarli, albatta sizlar hayotingiz davomida juda ko'p yangi yillarni ko'rgansiz albatta. Mana shu eng esda qolarli yangi yil sizlarda qaysi bo'lgan? Va aynan sabablari nima? Nasiboxon, har holda siz ancha yoshsiz, sizni pamatingiz yaxshiroq. Gapirib beringchi. O'zi gap pamyatda bo'lmasa ekan To'txon opa. Shunaqami? Yoshing ulg'aygan sayin eng esda qolarli bitta narsani gapirish juda qiyin bo'lar ekan. Hayotingda kutib olgan va yangi yillaring va kuzatgan eski yillaring ko'payib boravergan sayin ularni orasidan bitta esda qolarligini tanlab mana shu yil kutilgan yangi yil esimda qolgan deyish juda qiyin bo'ladi. To'tapa bormi esda qolgani? Endi esga qolgani bor, albatta. San'atga kirib kelganimga ro'parasi 65 yil bo'pti. O'sha 65 yil davomida har xil yangi yillar bo'ldi. Chunki birisi birisiga o'xshashmas. Yangi yil bitta, bir yangi yil yangi yilda. Lekin uni kutib olish, uni bezash, uni chiroyli qilib paxtaga o'rab odamlarga uzatish har xil bo'lar ekan. Meni eng esda qolganim 1994-yil. Juda almisoq-ku, lekin esda qolgani shu. Nega deganda? Juda almisoq emas, 94 deysizmi? 94. Ha, ha. O'sha yili, mana shu yangi yil arafasida o'zi validaye mehribonim vafotlari hamda menga xalq artisti bergan. Shu ikkalasi bir vaqtda kelib qoldi. Bir kunda desa ham bo'ladi. Bu shunday esda qoldiki, yangi yil bilan tabriklagani kelganlar ham bir bo'ldi, azaga kelganlar ham bir bo'ldi. Mana shu nimalar, mana shu ekrandan intervyu olaman deb borganlar ham bir bo'ldi. Uni qanaqa kutish hammamizga bir qanaqadir kutilmagan bir voqea bo'ldi. O'sha uchun ham mening esimda qolgan bo'lsa kerak. Lekin har doim bolalar bilan chiroyli yangi yil kutamiz. Chunki bayram, bayram doim hammamizga ham yoqadi. Bayramda insonlar bilan diydor ko'rishamiz. Bayramda odamlar bilan bir yaxshi taom yeyishga harakat qilamiz. Bu taomni har doim yeymiz, lekin yangi yildagi taom boshqacha bo'ladi. Bayramni boshqacha dasturxon. Dasturxon boshqacha bo'ladi. O'sha atrofdagilar boshqacha bo'ladi. Munosabat boshqacha bo'ladi.
Ana shu munosabat menga juda yoqadi. Bolalar nishonligi yoqadi. Keksalarni bolalar nishonligini ko'rib, na qadar chiroyli, na qadar yoqimli bo'lishi keksalarga yoqadi. Shuning uchun ham Yangi yil bayrami juda alohida kutib olinadi. Butun o'zbek xalqi, umuman olganda butun dunyo xalqi Yangi yilni o'zlariga mos qilib kutib oladi. Men ham endi bu Yangi yil arafasida mana shu qora ko'zlarni Yangi yil bilan tabriklayman. Bularga uzoq umr, mana shu Yangi yillarni ko'pini ko'rishlarga ham nasib etsin. Menga o'xshab sizlar ham 65 yil, 75 yil ijod qilinglar. Ko'raverasizlar kim yaxshi. Mana shu joyiga-da, mana shu darajada. Rahmat. Endi shaxsiy savol desam bo'ladi. Men uchun bu savol Jahongirga ham qiziq. Mana 65 yil deyapsiz. Nasiba opa, menimcha san'atda xizmat qilayotganingizga kamida 40 yil bo'lgan. Albatta, bu vaqt mobaynida mana shuncha yangi yillarni o'tkazgan holda bu yillar mobaynida xalqni e'tiboridan tushmasdan, oilani ham umuman har taraflama kontrolni ushlab, mana shu holatda qanday o'zini tutish kerak umuman bu san'atkorlar. Bu narsani sizlar juda yaxshi bilasizlar, chunki juda ko'p o'tgansizlar bu holatda. Bilmadim. Nazarimda hayotda o'zi ham to'g'ri, ham inson o'zini qiynamaydigan demayman-u, lekin har holda to'g'ri yo'ldan keta olishiga kafolat beradigan narsa o'zing nima bo'lsang, sahnada ham o'sha bo'lishing kerak nazarimda. Aktyorlarimiz sahnada o'zlarini hayotdagi o'sha obrazlariga ham, yurish-turishlariga ham o'xshamagan rollarni o'ynashlari mumkin, lekin qo'shiqchilarga men nazarimda bu sohada sal qiyinroq. Sahnada boshqacha bo'lishing mumkin, hayotda boshqacha bo'lishing mumkin degan fikrlar keladi, lekin sahnada boshqacha bo'lishga harakat qilgan zahoting samimiyat yo'qoladi. Samimiylik yo'qoladi. Samimiyat yo'qoladi va sahnada aytayotgan qo'shig'ing ham, qo'shiq orqali chiqarib berayotgan hissiyotlaring ham xuddi bir rol o'ynab, haligi bir boshqa bir obrazda, boshqa bir obrazda chiqqanday bo'lib qolasan. Meni nazarimda samimiyatdan yaxshi narsa yo'q. Shaxsan men uchun to'g'ri yo'l samimiyat va hayotda nima bo'lsang, sahnada ham o'sha bo'lishlik. Yashang. Demak, qasdir ma'noda qisman biz ham o'sha to'g'ri yo'ldan ketayotgan ekanmiz deb o'ylayman, chunki bizni ham o'zimizga yarasha prinsiplarimiz bor. Sahnadami, umuman kamera oldidami, umuman mana shu ijod mobaynida baribir mana ustozlarimizdan, sizlardan o'g'it olgan holda baribir birinchi o'rinda samimiylikni baribir oldinga qo'yamiz. Jahongir, nima deysiz? Onajon, endi ijodda nima yangiliklar? Mahalla tinchmi? Hammani ketmon uchyaptimi? Uchyapti bo'lam, voy ko'payib ketdi. Uchmasa meni chaqiring, o'zim uchirib qo'yaman. Endi Abdullajon, o'g'lim, bilasanmi, juda bir g'alati sharoitda bo'lib qoldim-da, bola. Shu dadang menga qaramay qo'ydi. Ye? Menga ishi bo'lmay qoldi. O'shalarni bir yangi yo'lga solasanmi deyman-da. Bo'ldi, o'zim qara, mana zo'r TV'da chiqdingiz mana. Bundan keyin hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Hammasi zo'r bo'ladi. Zo'r bo'ladi, xudo xohlasa. Marhamat, endi to'tipa mana shu monitorga e'tibor qaratilikda. Mana bu? Joyi kelganda, qani boya aytdingiz-ku, meni pamyatim juda dahshat dedingiz-ku. Shuni olib bir tekshiramiz. Qani marhamat. Yo'q, senga 7 so'm beramiz. 60 tiyinni o'zing topasan. Menga qara, ana ovsinlaringdan 10 tiyin yig'ib oldi. Bitta o'zingga emas, ular ham ishlatadi, hammalaringga bitta bo'pti-mi? Nima deysan? Nima deysan tag'in? Berishmaydi. Voy, berishadi. Mana mana shu joyda to'tipas siz, ya'ni soatda javob bergan. Nima degandingiz shu yerda? Qani? Qani, bir pametingiz bir, ha? Rima opa rahmatli, berishmaydi deganlardan keyin. Voy, men beraman, 10 tin beraman. Tabii, qani, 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 qani. Beraman, ochib, 10 tin beraman, 10 tin. Ay, kelaqa, bravo. Bravo.
o'zlari mazza qilyaptilar hozir undan qilib. Xuddi boshqa odam tomosha qilyapti. Yana bormi sahna? Yana epizod bormi sahna? Voy, nima balo? Nima yasastib chiqdingsa? Voy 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 voy. Pamitim bo'lsin, voy. Hali shu yerda pamitim bo'lsin degan ekansiz. Haligi, haligi bossa pisillab chiqadigan atirjim o'xshaydim. Ya'ni shu pasha o'ldiradigan ayron sep qo'yibman. Qani, qani. Haligi tugmachasini bossa, to'tiradigan atirjim o'xshaydim. Ya'ni shu pasha o'ldiradigan ayron o'ldiradigan. Oynasin och. Biz kecha o'ynagan rolimiz, kecha nima qatiganimiz eslamaymiz. Mana yangi yil albatta, bizni yangi yil bekatimiz, bayramona kayfiyat va mana shu bayramona kayfiyat yanada davom etish uchun biz endi hozir ustoz san'atkor O'zbekiston xalq artisti Nasibaxonim Abdullayeva ijrolarida bir shirin bir tarona tinglasak. Olqishlar bilan ularni davramizga taklif etamiz. Marhamat. Xalq artisti Nasibaxonim Abdullayeva.
Endi hurmatli muxlislar, hurmatli teletomoshabinlar, yangi yil albatta sovg'asiz o'tmaydi. Bizda ham bugun hurmatli mehmonlarimizga kamtarona bir ajoyib-ajoyib sovg'achalarimiz bor. Albatta biroz bo'lsa-da sizni ko'nglingizni ko'tarishga harakat qildik. Ko'ngil to'piga o'zing ochib berasan. Ochib ko'ramiz lekin. Marhamat. Surpriz bor sizga. Faqat keling buni hozir ochamizda. Surpriz sizga. Surpriz deyildi. Surpriz. Surpriz. Sizga bu sovg'a. Xo'sh. Mana nima ekan? Tomoshabinga ham ko'rsatasiz. Mana operatorlarimiz. Bolalik chog'idagi suratingiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat. Rahmat sizga. Voy, bitta so'z ham o'rab qo'ymaganmiz. Voy, bitta so'z ham o'rab qo'ymaganmiz. O'zi ham rasa o'ramiz, ha? Ha. Oo, sakta. Bitta endi shu joyini ko'rmasak bo'lmaydi bu bilan. Voy, mamma, mayda mamma. Hop, hop, ushlab tur. Hozir. Bo'ldimi deb qo'yanlar. Hayır, hayır, hayır. Salomat bo'linglar. Endi sizlarga hozir yo'l kirelarni ham beramiz. E shunaqami? Mana. Mana bu jeton. Alisher aka mana. Mana bu. Mana bu Toshkent metro. Necha yil yursa bo'ladi? Necha yil? Bu keyingi yilgacha. Keyingi yilgacha shu bekatga. Yaxshi. Rahmat. Uyga yetib olasiz mana. Afsus xayrlashgimiz kelmayapti. Lekin xayrlashga to'g'ri keladi. Lekin ha, chunki metro keldi sizlar uchun. Mana olali keldi. Mana keldi. Mana turibdi. Ketadi-da, to'g'rimi? Ketmonimiz bor-ku? Yetkazib, metro nima qilish? Voy bolama, yaxshi qilding shu ishni. Haligi ketmoni sal kengroq odam bo'lsa ikkalam bilan o'tirib ketamiz. Onajon, xolasiz, mana shuni kattaytirib beraman, katta qilib qozonda. Shunaqami? Ha. Rahmat. O'lmas so'zlar, o'lmas kino. Mana har bir ko'rganimizda maza qilamiz. Rahmat sizga tashrif uchun. O'zim qilgan ishlarimni o'zim ham ko'rdim. Endi mana qarang, shuncha ajoyib rollar ijro etdingiz. Mana shu hayotingizni kitob yozilganda, yozganingizda sallohasini nima deb qo'ygan bo'lardingiz? Bilmadim. Qishloqda tut yesib o'tirdim. A, qishloqdan chiqqan kampirdirmidim. Bilmadim, men uni o'ylamagan ekanman. Lekin kitobim olib kelsam bo'lar ekan sizga kitobni. Endi yangi yilda yangi kitob chiqarasiz-da? Xo'p. Ya albatta, bu insonlarni ijodiy mana shu hayot mobaynidagi bularni bosib o'tgan har bir qadamlari, har bir kunlari, har bir oy, yillarini bemalol biz kitob qilib chiqarsak bo'ladi. Lekin hali bu kitobni to'ldirish kerak bo'lgan materiallar ko'p yozilishi kerak. Biz u materiallarni hali ancha to'ldirishimiz kerak. Kitob yozilishga hali bor o'rtoqlar. Mana sovg'a qildik. Material to'ldirishimiz kerak. Mana buni ikkinchi qismi, uchinchi qismlari hali tayyor bo'ladi, to'g'rimi? Xudo xohlasa, albatta. Tashrifingiz uchun tashakkur ikkalangizga ham. Rahmat, rahmat. Bizani vaqtimizga har doim sog' bo'ling. Buni olib ketaveradi. Yangi yilda muxlislarga tilaklaringiz bo'lsa, xayrlashishdan oldin yangi yil tabriklarimizni bildirsak. Albatta. Yangi yil hamma-hammamiz uchun qadami qutlug' kelsin. Boya Alisher so'radilar, eng yodda qolgan yangi yilingiz qaysi edi deb. Rostini aytsam, bittasini tanlab, bitta yangi yilni tanlab to'g'ri javob bera olmadim. Men bildiradigan niyatim, tilaklarim shundan iboratki, har kutadigan yangi yilimiz esda qoladigan yangi yil bo'lsin. Va eslashga arziydigan, eslaganimizda yuzimizga tabassum yuguradigan yillarimiz ko'p bo'lsin, kunlarimiz, oylarimiz. Har yil yangi yil kutishdan oldin haqiqatdan bir bolalikka qaytib, yosh bolaga aylanishdan charchamaylik. Har birimizni xonadonimizga xayr baraka, tinchlik, xotirjamlik, bolalarimiz, nabiralarimiz omon bo'lishsin, baxtli bo'lishsin. Yangi yil hamma-hammamizga muborak bo'lsin. Amin. Yashang. Mana shu yerga sotdi deb yozish kerak edi. Sotdi deb feyslaringizni yozib berasiz. Bo'ldi, endi o'zim yozdirib beraman. Bu prokatmi deyman? O'lib ketasiz. Nega qo'shdi? Prokat beraverib, hammasini olib ketasizlar. Pul to'langan. Pul to'langanmi? Zo'r tv bu. Har bittasini olib ketasiz, ha. Ha, zo'r tv
İlahim umru uzak olsun. En yakış kanallardan bittesi şu. Bollar bilen maza kılıp daim hiç nasılsanın utkızı varmayın biz. Rahmet. İrteden keç geçe, keç günden irtelep geçe. Künü bilen badi film, ben bu aristokratlar ismi başka bunu koramız da keçesi saat o tur beş geçe futbol görülü. Şunun için o hiç boş kalmaydı. Şimdi aziz. O'zbekiston terma jamoasi oxir to'rt Yusuf bova ham gapirdilar. Jahon chempionatiga chiqmasanglar bo'lmaydi. Bo'lmaydi, bo'lmaydi. Agar bo'lmaydi. Jahonga chiqmasangizlar men xafa bo'laman. Televizor ko'rmayman bo'lmasa. Xudo xolasa keyingi Mana shunaqa gaplar. Keyingi mehmonlarni kutishda davom etamiz. To'g'rimi Jahongir? Marhamat.